Assalomu alaykum, YouTube kanali obunachilari, sizlar bilan Bandixon Ilich bozoriga kelganmiz. Xudo xohlasa, ushoq mol, qo'y, qo'zi, echki, uloq narxlari bilan tanishib o'tamiz. Yoqsa bitta layk va подписка bosishni chiqmasin. Akalar, Telegram kanallarimizga o'tib, bemalol qo'y, qo'zingizni sotishingiz va sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Ha, hatto kamchiliklaringiz bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz, akalar. Qani, ketdik. Mana, akalar. Chiroyli boqilgan qo'chqor qo'zilar ekan. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Egasi bu yoqqa ketdi edi. Nechi puldan boqib qo'yibdi, bilmaysizlarmi? Yarimdan. 6,5 dan bahosi qo'yilibdi. 6,5 milliondan qo'chqor qo'zilarimiz bahosi qo'yilgan. Endi savdosini bilmaysizlar, a? Barakasini bersin, mayli. Mana, akalar. Shu bilan qo'ylar ekan. Kiraverishda. Aka, nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. Ha, 3 milliondan bo'lyapti. Savdosimi? Ha. Savdosi 3 million. Erkak urg'ochi aralash, a? Ha. Erkak urg'ochi aralash. Ha, oladigan bo'lsa 100 ta bor. Nomer aytamizmi? Hasan, nomeringni ber. Nomeringni. Qo'lim. Kel, nomeringni ber. 95lik. 95lik. 576. 576. 1194. 1194. Nomer ol. Bog'lanib. Meni olma, jani olma. Bog'lanib, bemalol olishlaringiz mumkin bular, barakasini bersin. Mana, akalar. Chiroyli qo'zilar. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'ldi bu bular? Bo'ldi, bo'lmasa men. Nechi puldan bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. U yoq yegan, men ana shashatta ha. Ko gapiraymi? Akalar, bozorga sog' odamlar qo'y olib chiqadi. Lekin gohida tentaklar ham olib chiqaveradi. Shu qo'zilarimizni olib chiqqan, endi egalari bir-biriga solyapti, narxini aytmay. Mayli, o'zi bilan, barakasini bersin. Mana, akalar. Chiroyli qo'zi qo'toq. Nechi puldan bo'ldi, aka, bular? Assalomu alaykum. 4 million 100 mingdan. Hammasi qo'chqor, a? Hammasi. Ha. Qo'chqorlardan, qo'chqor qo'zi hammasi, akalar, mana, aka. 4 million 100 mingdan savdosi bo'ldi, bermadingiz. Nechi pul bo'lsa beramiz, aka? 4,5. 4,5 milliondan bo'lsa beramiz. Aka, barakasini bersin. Mana bular. Qo'zili qo'ylardan. Nechi pul bo'ldi bular? Nechi puldan nechi pulgacha? 8,5 deyapmiz, bular 7,5 deyapmiz. Qaysi 8,5? Oltidan so'radi. Mana 8,5. Mana shuni. Nera qo'zdan? Nechi tuqqan? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Qo'zisi kattagina ekan mana. Erkak bolasi. Erkak ekan. Nechadan so'rashdi? Oltidan so'rashdi ana bir joyga. Ha, bu uchalasinimi? Uchalasini bir joyda. Chor so'm. Birov bitta bilan panji. Bu panji, u ikkalasi chori. Chori sovliq, bunisi panji. Bir joyda oltidan, ha? Bir joyda. Ya uni sariq so'ragan yo'q aka. Yo'q, shu uchalasini-da. Shu uchalasini Bir joyga oltidan. Bir joyda oltidan. Sarini nechi pul so'radi? Sariq so'ragan yo'q aka. Sarini so'ramabdi. Mayli, barakasini bersin. Mana, akalar. Chiroyli qo'zil qo'ylar. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. 7,5 milliondan bo'lyapti. 7,5 milliondan savdosimi, aytilishimi? Nechi tug'gan, aka, bular? Uch tug'gan, ikki tug'gan. Ikki tuqqan, uch tuqqan mana qo'ylar, akalar. Qo'zilari ham mana. Katta katta qo'zilar. Barakasini bersin. Mana, aka, qo'zilar. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Nechi puldan bo'ldi? Siz tushmaysiz, qo'zi tushadi. 1 million 800 dan maydalari. 1 million 800 dan mana shu qo'zilar. Barakasini bersin. Mana, akalar. Ona bola variantdan. Egasi yo'q, egasi. Egasi yo'qmi? Shunday turibdi. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz, aka, sog'lig'ingiz jo'ram? Egasi yo'q ekan. Egasi yo'q. Bular. Nechi puldan bo'ldi, aka, bular? Assalomu alaykum. Bularni savdo bo'lgan yo'q. Hali savdosi bo'lgan. Nechi puldan boqib qo'yilyapti? 42dan. 4 million 200 dan. 4 million 200 dan mana boqib qo'yilyapti. To'rtalasi ham qo'chqor, a? To'rtalasi ham mana qo'chqorlar. Qo'chqor qo'zilar, barakasini bersin. Aka, bular nechi puldan bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. Ha? Ha, to'rtovini sherigi 4 million 200 dan. Aytilishi shunaqami? Aytilishi to'rtovini sherigi bitta joyda. 4 million 200 dan aytilyapti, hali savdosi bo'lmagan ekan. Barakasini bersin. Savdosi bo'lyapti. Bova nechi pulga chiqdi savdosi? Buni nimasini so'raydi? 35,5 mingdan bo'ldi. 36 dan bo'lsa ol dedi. Qo'shing buni. 3 million 500 dan bo'ldi. Ha, 3 million 550 mingdan Savdosi. Tangishdi qo'yi. Tangishdi qo'yi deyapti, mana aka. Tangishga ketsin deyapti. Tusoq qo'ylar ha? Ha, tusoq to'qlilar. Qilsa 18 kilo go'shti bor. Go'sht bor. 3 million 550 mingdan savdosi bo'libdi akalar. Aka molni egasi 3 million 600 dan ber deyotgan ekan mana. Barakasini bersin uju. Savdosi pishibdi akalarni. Menimcha egiz bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'ldi aka bular? Egizmi? Bolalari urg'ochimi erkakmi? Birov urg'ochi, birov erkak. Nechinchi bolasi? Nechi pul dedingiz? Savdosimi? Savdosi 8 million 200 bo'lyapti mana aka. Egiz. Egizchilar. Talak bosib qo'yamiz. Barakasini bersin mayli akalar. Mana akalar. Semiz boqilgan qo'zi qo'chqorlar. Aka nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. 42, 43. 4 million 200, 4 million 300 dan savdosi. Semizgina qo'chqor qo'zilar ekan, ha? Barakasini bersin aka. Mana aka, bir joyda qo'zili qo'ylar. Aka nechi puldan bo'lyapti bular? Assalomu alaykum. Aka nechi puldan bo'lib qoldi? Nechi puldan? Bo'lyapti to'qlilarim. To'qlilaringiz 3,5 dan. Bular 62, 6, 7. 6 million 200, 6 million, 7 milliondan bo'lyapti ekan. 3,5 dan to'qlilar bor ekan ichida. Mana aka, hammasi yosh, bir tuqqan, ikki tuqqan qo'ylar. Yosh to'qlilar ham bor. Barakasini bersin akalar. Mana aka. Chiroyli. Gul variantlardan, juda chiroyli variantlardan. Hozir narxini bilamiz. Assalomu alaykum. Nechi puldan bo'ldi aka bular? 5,5 dan savdo bo'lyapti. 5,5 milliondan bir joyda. Tuyuq suyuq, lekin badanlar juda zo'r ekan. Tosh bo'lib qolgan akalar. So'yishga bitta yarimtasi zotga ham ketsa kerak. 5,5 million. Aka bular hammasi qo'zimi? Shakka chiqmabdi. Yo'q, shakka. Shakka chiqmagan. Barakasini bersin. Savdo. Nechi pulga chiqdi aka savdosi? Molingiz qarang. 4 million 300 ga savdosi chiqdi aka. Mana shu. Bildim so'raydi narsa. Mana shu qo'chqorda 4 million 300 ga chiqdi savdosi. Bu ikkalasi nechi pul bo'ldi aka? Savdosi 9 million 600 bo'ldi deyapti aka mana savdosi. Barakasini bersin. Aka, puli yengil variantlardan so'raganlarda. Aka nechi puldan bo'ldi bular? Nechi? Uchalasi. Uchalasi bir joyda 10 million 50 ming bo'pti mana aka. Savdosi. Mana aka. Uchalasi ham to'qli qo'zilar. Barakasini bersin. Mana aka. Semiz qo'chqorchalar. Aka nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. 4 million 400. 4 million 400 dan bo'lyapti mana aka. Savdosimi? Savdosi 4 million 400 dan bo'lyapti. Chiroyli. Ixchamgina variantlardan olib Qurbon hayitgacha boqib so'yaman degan akalarimiz uchun. Bandixon Ilich bozorida. Barakasini bersin. Mana akalar. Bo'z qo'ylar qisirmoz bilan. Assalomu alaykum. Nechi puldan bo'ldi aka bular? 35, 36 bo'lyapti. 3,5, 3 million 600. Qisir ha? Qisir qo'ylar, sovliqlar. Qisir sovliqlar mana aka. Chiroyli. Izi bormi yo'qmi aka? Izi bor ha. Aka nechi tuqqan bular? Bular 2 3 tuqqan. 2 3 tuqqan. Nomer aytamiz bizdan so'raganlar. Qiziqadiganlar bo'ladi-da baribir. Ayting. 91. 91lik 517 517 71 26. 71 26. Akalar bemalol bog'lanib, kimga kerak bo'lsa mana chiroyli variantlarni olishlaringiz mumkin. Aka barakasini bersin. Endi 30 mana 31. Yo'q narsa ul, ha, siz narxini ko'ring, ul yo'q narsa ul. Savdosi bitdimi? Xudo xohlasa. Aka, savdosi bitdimi aka buni? Nechiga chiqdi? Nechiga chiqdi? Siz aytgan Nechi pulga chiqdi aka? 3 million 560 mingga mana hammasi bir joyda. Savdo bo'lyapti, barakasi. Bir tugun, ikki tugun qo'ylar hammasi. Ikki tugun qo'ylar. Sovliqlar. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Mana, buni ham tushirdim. Tishlari aka. Tishlari. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Ertan deyapman, 33,5dan bir joyda so'rayapman. 3 million 300 dan quyuq suyuq bir joyda so'ralayotgan 4 milliondan deyapti. Bir tuqqan, ikki tuqqan qo'y, uch tugani yo'q ichida. Tuqqan, ikki tuqqan, uch tuqqani yo'q deyapti aka. Barakasini bersin. Nomer aytamizmi aka? 77lik 120 120 0738. 0738 bog'lanib bemalol olishlaringiz mumkin. Bo'ylari ham Bitta ikkita olaman deganga dastlabkasi ichida bo'laveradi. Bo'g'oz olaman, qisir olaman degan bo'ladi. Bo'z qisir farqi yo'q, dastavkasi ichida. Barakasini bersin. Nechi puldan sotildi? 1 million 900 dan. 1 million 950 dan hammasi quyuq suyuq qo'zilar. Dubaydan kelgan qo'zilar ekan. Barakasini bersin, tilak bosgan. 1 million 950 dan hammasi bir joyda baraka bo'ldi akalar, barakasini bersin. Mana akalar, qo'zilarni gul variantdan. Aka, nechi puldan bo'ldi bu qo'zilar? 3 million 400 dan. Erkak urg'ochi. Urg'ochi. Ikkalasi. Qaysi bir erkak? Bunisi erkak qo'zi. Urg'ochi. Nechi puldan bo'lyapti? 3 million 400 dan. Savdosimi, aytilishimi? Savdosi. Savdosi 3 million 400 dan. Qo'zi. Qo'chqorlar juda chiroyligina qo'chqorlar ekan. Dumbali qo'chqor, barakasini bersin. Savdosi bo'lyapti. Aka, nechi pul savdosi bo'ldi? Nechi pulga chiqdi? 2 million 800. 2 million 800 mingga mana shu qo'zimiz savdosi bo'lyapti. Chiroyligina qo'zimiz ekan. Urg'ochimi, erkakmi? Erkak qo'zimiz. Barakasini bersin. Mana aka. Chiroyli qo'zilarimiz. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. 4dan bo'ldi. 4 milliondan. 4 milliondan. Mana aka. Hajdumim deydi-ku. Qayer? Har biri. Har biri 4 milliondan bo'ldi aka. Mana urg'ochi erkak. Uchalasi ham erkak. Uchalasi ham erkak mana. Chiroyli qo'chqor qo'zilar akalar mana aka. Bandixon ilish bozorida qo'yboslar ham kelishgan mana. Barakasini bersin. Mana. 11,5 bo'lsa ol dedik, to'g'rimi? Bu yoqda men Chiroyli. Qo'zini savdosi 10 million 750 ming so'rab, to'g'rimi? Nechi pulga chiqdi aka xudo xohlasa? 10 7 million 700 ming so'm so'rayapman aka. Uchalasi bir joyda. Uchala bir jerga. 7 million 700 ming. Urg'ochi erkak aralashdi. Bular erkak ekan u. Ikkita urg'ochi, bitta erkak ham chiroyli. 8 million 700 so'm deyapti. 8 million 700. 2 2. Ha, 200. 500 ming qolibdi. Yeri. 500 ming o'rtada qolibdi. Shunda ham borku 11,5 engizlar bayna. Akalar savdo qilyapti, barakasini bersin mana. Mana akalar, qo'zilar. Nechi pul bo'ldi aka savdosi? 3 milliondan so'radi. 3 milliondan so'radi ikkalasini. O'zini ham olib. Urg'ochi erkak. Bunisi urg'ochi, bunisi erkak. Bunisi urg'ochi, unisi erkak ekan akalar, mana aka. Barakasini bersin mayli akalar. Mana akalar. Yirik takamiz savdosi bo'lyapti. Nechi pulga chiqdi aka? Assalomu alaykum. 3,5 milliondan. Bu chorimi, panjimi? Egasi tushmaydi aka. Mol bozor-ku, qayerdan egasi tushadi aka? Mana akalar. Panjilarga chiqib ketgan. Andijonga chiqqan takamiz. Barakasini bersin. Aka, takamizni o'ziniki. Chunki egasini o'zi yo'q deyapti-da. O'zi yo'q desa tushirmayman. Nechi pul bo'ldi bu aka? Takasini maqtangda. 2 million bo'ldi. Taka, ya? 2 million savdosi bo'libdi mana aka akalar. Yoshgina takamiz, akamizniki ekan. Savdosini bersin. Aka, bu nechi pul bo'ldi? 2,5 deb turibsiz. Savdosi nechi bo'ldi? 2 million. Takami bu? Sarka. Sarka moli bu. Barakasini bersin. Nurbek Po'latov aka bugun chiqadi. Nechi puldan ekan? Assalomu alaykum. Nechi pulgacha? 2 million bo'lyapti. Akalar 1 million 100. 2 million, 1 million 100 dan. Mana aka. Ona bolalar 2 milliondan. Nechta tug'ish aka bularni? Birinchisi mana. Barakasini bersin aka. Aka, shu uloqlar nechi pul bo'ldi? Uloqlar 650, 80 bo'ldi. 650, 650, 680 mingdan bo'libdi. Mana erkak urg'ochimi? Erkak. Erkak takachalar mana. Sotildimi aka bu? Yo'q, moli sotdi. Ha, olib ketgan. Sotildi. Nechiga? 1 million 100 ga. Bunisi nechi pul bo'ldi? Bo'lamki 11 bo'ldi. 1 million 100 ming. Lekin bermadi. Ikkalasi ham takami? Barakasini bersin. Aka, nechi puldan bo'ldi? Ona bolami? 28 bo'ldi. 2 million 800. Ona bolami ikkalasi? Bolasi kattagina ekan, a? 2 million 800 savdosi o'tdi. Bolasi urg'ochimi, erkak? Aka bolasi. Nechinchi tug'ishi? Ikkinchisi. Ikkinchi tug'ishi. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi bular ona bola? 1 million 900. 1 million 900 mana so'ralyapti. Ona bola akalar. Nechinchi tug'ishi? Birinchi. Barakasini bersin. Uloqchamiz. Nechi pul bo'ldi bu uloq? 400 so'rayapti. 400 ming so'rayapti. Urg'ochimi, erkakmi? Urg'ochi, echkimiz. Barakasini bersin. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? 850 dan 27 so'rayapti. 2 million 700. Bular 850 dan. Ikkalasi 850 dan so'ralib bermabdi. Bu nechi dedingiz? 2 million 700. Nechinchi bolasi? Uchinchi bola. Urg'ochimi, erkakmi? Urg'ochi, uchinchi bolasi. Bu sotiladimi, olindimi? Nechi pulga? Nechi pulga? 900 yapın kam. 900 ming kami bor. So'rashdimi? Nechiga? 800. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi bobo, assalomu alaykum. Ha? 2,5 taka ya. Chorimi, panjimi? Panji takamiz 2,5 million bo'libdi. Bozorda. Barakasini bersin. Mana akalar. O'ttimchi akamiz oldiga keldik. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz aka, sog'lig'ingiz o'ydan. Nechi puldan bo'ldi? 1 million 700, 1 million 600. 550 dan sotildi. Islom. 550 mingdan sotilibdi aka mana shu. Hasan bobosi Barakasini bersin. Mana akalar. 2 million. Aka, echki uloqlardan so'raymiz. Aka, nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. Alaykum, yaxshimisan? Zo'rmisiz aka, sog'lig'ingiz o'ydan. Qaysinisi? Shu mana shu takami? Takacha bular. Nechi pul bo'ldi? 2 million so'rayapti. 2 million so'rayapti. Unisinichi? Unisi savdo qilgan yo'q. Nechi pul deyapsiz? 1,5 deyapti. 1,5 million echka? Echki mana. Bularchi? 800 dan so'radi, ikki kattasi. Ikki kattasi, ha, ikki katta qorasi. Ha, shu ikkalasini 800 dan. Ha, bunisini 1 million so'rayapti. 1 million so'rayapti. Taka ya? Sarkacha. Ha, sarkacha. Bu nechi pul bo'ldi aka? Buni 1 million 200 so'rayapti. Bo'g'oz to'la. 1 million 200 ming so'm so'rayapti. 200 so'rayapti. 1 million 200 so'rayapti mana. Akaga bitta layk bosib qo'yamiz. Hammasini narxi bilan erinmay aytgani uchun. Barakasini bersin. Akalar, sizlar bilan Bandixon Ilich bozorida qo'y-qo'zi narxlari bilan tanishdik. Yoqqan bo'lsa bitta layk bosib qo'yamiz. Hatto kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr so'raymiz. Barakasini bersin.